İnsanlar eğer kargo ya ki transport hizmeti, logistikani bir xil tushunayotgan bo'lsa, demek bularni qo'shimcha berayotgan hizmetlerine alohida pul to'lanmaydi. Lekin bizni yaqindan biz bilan ishlayotgan tadbirkorlar bo'lsa, tashqi savdoga aloqador bo'lgan jamiyki ishlarni bizga ishonib topshirishgan. O'zingizning biznesingizga taalluqli bo'lgan aloqasi bor bo'lgan instrumentlarni bemalol qo'llay olishingiz uchun qilinyapti. Assalomu alaykum, hurmatli dostlar. Biz yangi loyiha boshlaganmiz. Bu loyihani qilishimizdan maqsad mana shaxsiy coachingimda o'qiydigan har birta tadbirkor va har birta soha egasini sizlarga tanishtirmoqchiman. Ularni shaxsiy brend qurish yo'lidagi birinchi chiqadigan o'sha nuqtasi aynan mana shu ko'rsatuv bo'lishini xohladik. Do'stlar, birinchi bo'lib sizlarga Adham Isayevni tanishtirmoqchiman. Ular Tutrans kompaniyasining asoschisi va rahbari bo'ladilar. Ularni shaxsiy coachingga kelishlar maqsad o'zlarini kuchli shaxsiy brendlarini qurish. Qay tarzda bu shaxsiy brendni quramiz? Buni strategiyasi qanaqa bo'ladi? Bularni hammasini ichkaridan ko'rishingiz mumkin bo'ladi, o'rtoqlar. Demak, Adham Isayevdan boshlaymiz. Assalomu alaykum. Mening ismim Adham Isayev, Tutrans logistik kompaniyasining asoschisi va rahbari bo'laman. Bizning faoliyatimiz Xitoydan O'zbek tadbirkorlarimizga yuklarini topib va ularni eksportini qilib, hujjatlarni rasmiylashtirib, logistika xizmatlari bilan baravariga O'zbekistondagi bojxona xizmatlari bilan xizmat ko'rsatamiz. O'zbekiston bojxona xizmatlari bilan birgalikda. Va hozir men Ixtiyor aka Do'smetovning shaxsiy coachinglarda o'qishni boshladim. Shaxsiy coachinglarda o'qishdan maqsad bizning faoliyatimiz faqat kargo xizmati emasligini ommaga tushuntirish. Birinchidan, bulardagi eng aktual mavzu bu oddiy kargochi yoki logist degan tushunchani umuman ommada borligi. Ya'ni insonlar, hattoki tadbirkorlar ham kargochiga shunchaki kargochi deb qaraydi, logistga shunchaki hamma qatori logist, ya'ni bir A nuqtadan yukni B nuqtaga yetkazib beruvchi odam deb qabul qiladi. Endi bular bozorga berayotgan qo'shimcha qiymatni insonlar baribir tushunmaydi. Tushunmasligining sababi deylik o'sha kargochi yoki logistni yoki transportchini, ya'ni A nuqtadan B nuqtaga faqat narsa yetkazib beradigan odam deb bilishadi. Lekin bularni berayotgan qo'shimcha qiymatlari, ya'ni tadbirkorlarga berayotgan qo'shimcha qiymatlarini ko'pchilik tushunmaydi shunchaki. Xo'p, bizning faoliyatimizga nima kiradi? Bizning faoliyatimiz asosiy maqsadlarimizdan biri o'zi biz mijozlarimizga qo'shimcha vaqt berish va ularni vaqtini tejash, ularni asabini tejash va qo'shimcha olgan vaqtiga bu o'zligini ustunligida ishlab, rivojlanishga, o'z bizneslarini kattalashishga, magazinlarini kattalashtirishga bo'ladimi yoki zavod fabrikalarini rivojlantirishga bo'ladimi, o'sha vaqtlarini o'sha joylarga sarflash. Bizga nima beramiz? Bizga beradiganimiz, misol uchun oddiy o'zbek tadbirkori deylik, Xitoydan mol zakaz qiladi o'zi va uni skladga jo'natadi, kargochiga. Deylik, u biz bo'lishimiz mumkin yoki boshqa bo'lishi mumkin. Ular bilan muloqotga kirishadi va ulardan endi hujjat berish kerak. Bu yerda deklaranti bor. Deklaranti hujjat so'raydi. U yerdan hujjat oladi, deklarantiga beradi. Deklarantidan olgandan keyin hujjatni olib logistika kompaniyasiga beradi. Logistika kompaniyasidan olgandan keyin un bilan muloqot qilish kerak. Xitoydagi perevodchiga bilan muloqot qilish kerak, skladchi bilan muloqot qilish kerak. Bir vaqt o'zi deklaranti bilan ham muloqot qilish kerak. Endi mol O'zbekistonga kelgandan keyin tamojniy bilan ham muloqot qilish kerak. Endi tadbirkor vaqtini shu ishlar bilan sarflagani yaxshimi yoki o'z ishini kengaytirish bilan shug'ullangani yaxshimi? Biz nima yechim beramiz? Biz barcha jamiyki ishlarni biz bajarib bera olamiz. Qo'limizdan kelgancha chiroyli tarzda va bu ishni 10 yildan beri qilib kelyapmiz. Endi biz nima qilishimiz kerak? Oddiy kargochi va deylik logist insonni ommadan ajratishimiz kerak bo'ladi. Bu bizni birinchi qiladigan ishimiz bo'ladi. Ya'ni biz qanaqa tarzda ajratishimiz kerak bo'ladi? Bularni o'sha tadbirkorlarga berayotgan qiymatlarini, ya'ni berayotgan o'sha deylik servislari,
xizmatlarini yaxshi va yaqqol tarzda ko'rsatib berishimiz kerak bo'ladi. Bu joyda faqat logistika kompaniyasini brendi qutqarmaydi. Ya'ni bu joyda hamma fokusni ko'proq Adham Isayevni, ya'ni o'sha shaxsiy brend qurayotgan insonni o'ziga qaratishimiz kerak bo'ladi. Buni qanaqa tarzda qilamiz yoki nima uchun qilamiz degan bir savol ham bor. Buni qilishimizdan maqsad insonlar agar deylik o'sha kargo yoki o'sha transport xizmati, logistikani bir xil tushunayotgan bo'lsa, misol uchun omma. Demak, bularni qo'shimcha berayotgan xizmatlariga alohida pul to'lanmaydi. Insonlar har doim taqqoslashni boshlaydi. Nimaga kimdadir 5 dollar, nimaga bularda deylik 6 dollar. Ya'ni o'sha ustidagi 1 dollarni hattoki nima uchunligini tushunmaganligidan bularni hammadan ajratib ola olmaydi. Eng katta muammo ham ana shunda. Misol uchun, shaxsiy brend qurishda har doim bitta narsaga ahamiyat berishingiz kerak. Va bu narsani men Adham akamni o'sha o'zlariga qildirdim. Ya'ni insonlar sizni hozir kim deb o'ylashadi? Hozir rostdan ham Adham Isayevni ko'pchilik kargochi, logist yoki deylik transportchi deb o'ylaydi. Ya'ni biron bir yukni bir davlatdan ikkinchi davlatga deylik yetkazib beradigan inson deb taniydi. Lekin kim deb tanishlarini xohlar edingiz deb shunaqa bir mashq bergan joyimda ular aytdilarki, o'zi aslida deb hamma narsani yozib chiqdilar. Ya'ni men o'sha Xitoydagi har birta tadbirkorga kerak bo'ladigan tovarni top beraman, ular bilan dogovor qilaman. Butun tadbirkor qilishi mumkin bo'lgan juda uzun yoki ko'p vaqt oladigan o'sha jarayonni men har birta tadbirkorga hech qanaqa muammosiz qilib beraman. Ya'ni bu faqat yuk tashish emas, bu o'sha tovarni topish, uni kerak bo'lsa qildirish, ya'ni o'shani ishlab chiqarish kerak bo'lsa va o'sha logist degan xizmati, o'sha ko'pchilik biladigan kargo xizmati, bu bularni qilayotgan ishlarini deylik ana 10 dan biri bo'lishi mumkin yoki ikkisi bo'lishi mumkin. Endi bizani yaqindan bilmagan tadbirkorlar bizani faqat logistika kompaniyasi yoki da kargochi tushunishi mumkin. Lekin bizni yaqindan biz bilan ishlayotgan tadbirkorlar bo'lsa, bizga hamma jamiki tashqi savdoga aloqador bo'lgan jamiki ishlarni bizga ishonib topshirishgan. Bunaqa tadbirkorlarimiz ham talaygina. Ular bilan ishlaymiz, 10 yildan beri ishlaymiz. Ular rivojlanishda juda tezlik bilan davom etishyapti. Xudo xolisi ular bilan ham suhbat qilib, ularni ham tavsiyalarini qo'yamiz. O'zimizni Instagramimizga kuzatib borasiz degan umiddamiz. Endi do'stlar, biz nima qilishimiz kerak bo'ladi? Bizni birinchi qilishimiz kerak bo'lgan ish, ya'ni Adham akamni yaxshi ishonchli shaxs sifatida tanishimiz kerak bo'ladi. Bu inson kim? Oilalar haqida deylik, qilayotgan ishlari, ekspertliklarini yoritib berishimiz kerak bo'ladi insonlarga, ya'ni umumiy auditoriyaga. Nima uchun bu narsa qilinadi? Chunki o'sha shaxsga nisbatan ishonchni oshirish uchun. Va holanki bu insonni tanidigan insonlar, deylik, doimiy mijozlari bularni aniq nima ish qiladilar va qo'shimcha qiymatlariga shu paytgacha ham deylik o'sha 10 yildan beri pul to'lab kelishyapti. Lekin buni ko'pchilik bilmaydi. Nima uchun ko'pchilik bilmaydi? Chunki shaxsiy brend qurilmagan. O'zi aslida shaxsiy brend qurish deganda ko'pchilik tanilishni birinchi o'ringa qo'yadi. Ya'ni o'ylashadiki, demak men aqlli gaplar gapirsam yoki ko'pchilik meni tanisa, demak men shaxsiy brendimni quryapman deydi. Yoki foto kontent, deylik, video kontent olishayotgan bo'lsa, uni ham bir shaxsiy brendimni quryapman deb o'ylaydi. Shaxsiy brend faqat foto va videodan iborat emas. Shaxsiy brendning fundamenti uchun inson o'zini maqsadi, qadriyati, missiyasi, o'zini prioritetini deymiz, o'zini bir kim ekanligini va nima uchun bu xizmatlarni qilayotganini bilishi va u narsani yaxshi o'zi ham tushunib olishi kerak bo'ladi. Nimaga? Chunki bu shaxsiy brend insonlarni sizga nisbatan ishonchini ustiga quriladi. Ya'ni fundamental qurilishi kerak bo'lgan narsa. Undan keyin sizni ekspertligingiz turadi. Sizni ekspertligingiz, ya'ni nimada siz zo'rsiz, nimada siz boshqalarga nisbatan kuchliroqsiz. Ana o'sha narsa turadi. Bularni hammasini yoritish bu 3-chi o'rinda turadi. Ya'ni foto kontent, video kontent u eng oxirida turadi. Shaxsiy coaching o'zi odatda 1 yil davom etadi. Bu 1 yil ichida biz birinchi 3 oyi eng fundamental qilishimiz kerak bo'lgan o'sha maqsad, missiyasi, nima uchun qurilyapti, insonning qadriyati va hokazo o'sha narsalarni ishlab olamiz. Undan keyingi 3 oyida biz
o insanın ekspertliğini üstüde işleyemiz. O ekspertliğini üstüde işle bugünden keyin gene qolgan 6 ay bize promotion deb aytamiz. Yani o şey insanlarga bularni Adham Isayevni maqsadli auditoriyalariga targ'ib qilish bilan shug'ullanamiz. Bu eng oxirgi o'rinda turadi. Biz hozir qilayotgan bu shaxsiy coaching, ya'ni mehmon loyihasidagi mana shu shaxsiy coaching blogi bu nima uchun qilinyapti? Insonlarni shaxsiy brend qurishda qanaqa ketma-ketlikda qurilishini tushunmasligi va shaxsiy brend haqidagi tushunchalari to'g'rimasligi va sizni mana shu biz qilayotgan ishlardan o'zingizni biznesingizga taalluqli bo'lgan aloqasi bor bo'lgan instrumentlarni bemalol qo'llay olishingiz uchun qilinyapti do'stlar.